Ma'lumki, O'zbekistonda aholi soni yil sayin oshib bormoqda. Bu esa o'z navbatida oziq-ovqat, transport bilan bog'liq ehtiyojini ortishiga sabab bo'ladi. Chunki aksariyat aholi qatlami har kuni oziq-ovqat iste'mol qiladi, kundalik yumushlar uchun jamoat transportidan foydalanadi. Shu bois mamlakatimizda transport bilan bog'liq xizmat sifatini yaxshilash, zamonaviy xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yish maqsadida qator qonuniy hujjatlar qabul qilingan. Xo'sh, bu hujjatlarning ijrosi qay tartibda amalga oshirilyapti? Mavzuni muxbirimiz Qoraqalpoq Respublikasi misolida o'rganishga harakat qildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi markazi Nukus shahrida ayni kunga qadar asosiy jamoat transporti xizmatini Damas rusumli avtomashinalar egallab kelgan bo'lsa, ularni bosqichma-bosqich mikroavtobus hamda avtobuslarga almashtirish rejasi belgilangan. Ayni kunda Nukus shahrida yangi yo'nalishlar shakllantirilib, ularni zamonaviy mikroavtobuslar bilan ta'minlash ishlari boshlab yuborilgan. Damas avtotransportlari aytarlıqtay hammesi tender oylarına koyulup, jaŋılan bolgan hesabı şu yıl axırına deyin toliq mikroavtobus bilen kamırap alamız. Qoraqalpog'iston Respublikası hem valayatlarga 1000 dana avtobus alıp kelu nazarda tutulgan. Bulardın içinde endi tasuvçılar tarafından avtobuslar alıp kelinse, mamlekat tarafından qatar kolaylıklar jaratıp berilgen, yani jeŋiletilgen kreditler, 15 tane avtobus jönelisi aşıp pasportlar tayar, tiyisli uyumlarmen kelisilgen halda turuptu. Kelgusi yil 1 iyunga kadar şaharlarda avtobus yönelişlerinin yangi tarmağı joriy etilishini avtomatlaştırılgan to'lov tizimi ve avtomatlaştırılgan dispetcher xizmatining yo'lga qo'yilishi belgilangan. Shuningdek, avtobuslarda yo'lovchi tashish xizmati brutto shartnomasi asosida tashkil etiladi. Spiller menlerimizki brutto shartnoma tikanda pul to'lanadi. Spiller men tek o'zining jumsin sapal islev talab etiladi. Bu yerda ayna belgilangan summani olib o'tirgandan keyin ol jurnalistning oxirgi bandirgisini barmoq holatlari, jurnalist sxemasidan chiqib ketuv jarayonlari hamda harakat avtobuslarning arasında intervallarda vaqtinda saqlov islajlari dal vaqtinda ko'rsatilib, buning orqasida yo'lovchilar kolaylıkla yaratıladı. Nukus Kançılık İnstitutu studenti ben. Her gün 3. marşrut tünelisinde oku katnayman sudan. Jaŋa transportlar uzağımızda jaqın qıvatırdı. Son quvançlımız. Joriy etilayotgan yangi yo'nalishlar eng avvalo aholi uchun keng imkoniyat beradi. Chunki ayrim manzillarga ikki transport yordamida yetib borish imkoniga ega bo'lgan yo'lovchi endilikda bir zamonaviy transport yordamida yetib borishi mumkin bo'ladi. Amina Qurboniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.